favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan joriy yilning 25-noyabrdan 25 dekabr kuniga qadar aholini va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish oyligi e'lon qilindi tadbir doirasida hududlarda soha vakillari tomonidan aholi yashash maskanlari korxona tashkilot va muassasalarda keng qamrovli profilaktika ishlari qilinayapti. tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak olib borilayotgan targ'ibot tashviqot ishlariga qaramay buxoro viloyatida ikki ming yigirmanchi yilning o'tgan davrida yetti yuz o'nta yong'in qayd etilgan eng achinarlisi o'n ikki nafar fuqaro kuyishdan jarohat olgan va bir nafar halok bo'lgan shu kabi ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish maqsadida profilaktik tadbirlar kuchaytirilgan tarzda tashkil etilyapti ellikta sektor kesimida ishchi guruhlar tashkil qilinadi va bevosita hamkorlikdagi tashkilotlardan tashkil topgan ishchi guruh xodimlari ish faoliyatini mahallalarda tashkillashtiradi joylarda mahallalarda olib borilgan ishlar mavjud kamchiliklarni aniqlash va bartaraf etishdan iboratdir ishchi guruh bilan yo'riqnoma o'tkazilib topshiriqlar berildi buxoro shahrida ishchi guruh tomonidan sohibkor mahalla fuqarolar yig'inidagi xonadonlarning yong'in xavfsizligi holati o'rganib chiqilib fuqarolarga zarur tavsiyalar berildi sirdaryo viloyatining guliston tumanida kuz qish mavsumi davomida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish yuzasidan aholi o'rtasida keng ko'lamli targ'ibot tashviqot ishlari tashkil qilindi shuningdek favqulodda vaziyatlar vazirligi gaz elektr ta'minoti xizmatlari tomonidan tasdiqlangan rejaga asosan olib borilayotgan ishlar tahlil qilinib tegishli tashkilot vakillariga vazifalar yuklatildi bundan tashqari birlik mahalla fuqarolar yig'inida amaliy taktik mashg'ulot tashkil etilib xodimlarning jangovor shayligi mavjud kuch vositalar sinovdan o'tkazildi tegishli xizmatlarni hamkorligini muvofiqlashtirish maqsadida o'quv mashqi davomida tashkil etilgan ishchi guruhlar ularni vazifalari tushuntirib berildi va o'sha uyma uy yurib kamchiliklarni aniqlash va ularni bartaraf etish jarayonlari amalda ko'rsatildi bu kabi tadbirlar hududlarda davom etayapti